Salom qadrli tomoshabinlar, o'rtoqlarim. Xo'sh, bugungi mavzuim juda ham qiziq bo'ladi deb o'ylayman hamma uchun. Chunki masalan, hamma masalan rus seriallarini, ko'rsatuvlarini ko'radi va o'shanda Aryol Ereshkani ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Ya'ni shunaqa peredacha bor, butun davlat shaharlar bo'yicha aylanib yurishadi va oxirida 100 dollar shu bekitib qo'yishadi shu shaharga. Endi, ya'ni bugungi mavzu shu haqida bo'ladiki, rostdan ham shu 100 dollarni bekitib ketishadi. Men to'g'ri, mendan oldin boshqalar ham buni qidirib ko'rgandim. Lekin endi mana ham qarab ko'rmoqchiman. Balki men birinchi bo'larman va toparman shu narsani. Xo'sh, kerakli narsalar, ya'ni bugun havo ozgina sovuq, shuning uchun kurtkam muammo oldim ozgina. Xo'sh, keyin albatta pizza, os. Choy oldim chunki bu yerda chanqab qolish hech gap emas. Keyinga albatta umuman esingizdan chiqishi kerak emas, ya'ni power bank. Telefoningizni quvvat tugab qolsa, unda tamom. Ko'p bu yerda mana telefon juda ham katta ahamiyatga ega. Shuna gapdi. Bo'lsa ketdik. Tomoshabinlar, mana biz keldik, ya'ni sentrga. Wow, mana bu go'zal. Juda ham chiroyli joylar. Bu haqida yana boshqa jenli vlog qilaman, ha bo'lmaysizlar. Ana azgina mana ko'rishingiz mumkin. Keyingi vlogim ko'rasizlar, chunki bugun to'satdan shu fikr kelib qoldi, ya'ni shu Aryol Ereshka degan pulni qidirib ko'rish. Shancho. Bo'pti, yo'limizni davom ettik. Xullas, u videoda tushuntirilishi bo'yicha mana shu bu og'zi baytan deyiladi. Ya'ni nachi tushunam ekan. Endi suvni bu yoqda, bu yog'i. Mana mashhur tarafda Hayyan, Chungo Hayyan degan joy bor ekan. Ya'ni mana mashhur joylarda shu bor ekan. O'sha yerda bekitib qo'yilgan ekan mushda. Endi taxminan hozir rasmda ko'rdim. Adresini yozsam chiqib kelmadi. Endi ko'p ekan unaqa joylar. O'shaning uchun endi o'zim taxminan harakat qilib topish harakat qilaman. Mana shu nari obyekti, mana. Ya'ni o'sha anaqa Lucha Zui deyiladi. Center joy. Asosiy mablag' shu yerda aylanadi deb pul pullaysiz. Endi boshqa videoda gapiraman. Juda ko'p gapirdim shunchalik shundoq ham. Hozir mana sizga yaqinlashib chovonman deb o'ylayapman, chunki o'sha Aryol Ereshkani ko'rganimda xullas buni mana bu boshda mashha chetroqda turdi-da. Ammo shu rasm videodagi taxmin qilib ketyapman. Some way the power so strong to make believe that nothing's wrong that some way the power so strong to make believe that nothing's wrong that I'm not afraid to die.
Xo'sh, deyarli keldim menimcha. Chunki bu Sharilda yashagan qiz mana mana shu joyga yetibdi. Endi maqsad bo'lganim mana telebashna qaraydi mana. Telebashna hozir mana mana shu tarafda turibdi, ya'ni qolgan boshini mamdo. Xullas, mana mana shu ko'rinishda edi. Mana mashina taxminiy mana mana shunaqa ko'rinishda edi. Ya'ni u turgan joy. Shuncha hozir mana mana menga o'xshagan joy edi, lekin boshqacha yozuv edi. Endi kugera. Esasiyla o'sha Aryodreshkada mana mana bu joy yetadi. Ya'ni mehmonxona mana mashina turibman. Kichkinagina deb aytadi. Mana mashina mehmonxonani aytadi adashmasam. Bu mayli endi hozir. Borilicha. Hozir mana ancha yo'l yurib qo'ydim. Endi ko'ramiz hozir ish qilib. Endi nechinchi yilligi chiqqan edi bu video, men esimda yo'q, bilmayman, qarash esimdan chiqibdi xullas. Shunaqa bir ideya bo'lganda shoshib-pishib ketib qoldim. Mayli. Qiziq bo'ladi, shunday. Xo'sh, keyinchalik mana shu tadqiqotchilar ishi bo'yicha Shanghai, yani aynan mana shu Shanghai kelajak shahri deyishadi. Bu yerda aytishadi, bitta uchadigan mashinalar yetishmaydi. Qolgan binolar, mana bu balalliklari, mana bu fantastik kinolarda ko'rsatadi-yu, baland-baland binolarda mashinalar uchib yuradi, u yoqdan bu yoqqa. Bitta shu mashina yetishmaydi deyishadi, lekin qolgan hamma narsa bor deyishadi. Bu ham menimcha fakt, chunki bu yerda kelsanglar, o'zi bitta bilinadi deb. Nasako. Qolgan binolar baland-baland. Kimgadir yoqadi bu, kimgadir bunaqa yoqmaydi. Lekin bilmadim. Juda ham yaxshi joylar deb kelib ko'rish kerak baribir. Do'stlarim chuqur men xazinadashib qoldim deb o'ylayman hozir. Deyarli keldim deb o'ylayapman hozir. Anaqalardan ochiladan so'raygan. Taqa, niho, bo'hoysi, mafani. Osiyo jinsi jega zifani ka. Zhongguo Haiyang China MSA 啊, 你想去这个地方是吧？对对对对，就是这个。扩大一下，好吧。没有，不能扩大，只是是不是？下面。对。但是很近，对手。对，离得很近，不是很远。啊，OK。它就是江面上，它那个东西在上面漂浮。啊，好，谢谢谢谢。我来那等，比亚雷克姆在，那好了噻。还是有点大，可以看了，好吃。 deyarli kelmiz yaxshi. Manzara juda ham zo'r. Bu yerda mana kemalar har xil. Mana kemalar. Men bilmadim Shanghai. Ikkinchi uyimdek bo'lib qolgan. Juda ham chiroyli. Bu xullas mana sekin ketyapmiz endi deyarli kelib qoldik. Borib yana bitta video olamiz. Endi men bilmadim-u, menimcha yo u joyga bizib tashlashgan. Yo'kida men hali ham topa olmadim, bilmadim xullas. Mana haligacha yuribman. Deyarli yuzib. Bu yo tarafiga o'tib ketib qoldim. Zaxsida boshqa ko'rinib turish kerak edi mana joyimdan. Hozir boshqa ko'rinmayapti. Mana os ko'rasiz. Mana. Mana boshqani uch ko'rinib turdi xasida. Bunaqa bo'lish kerak emas. Xullas bo'lmadi. Hozir yana qidirib ko'raman. Va, va nihoyat yetib keldim. China MSA. Mana yana China MSA. O'nta yana bitta bor ekan. Ana bo'lmasa yana bitta topishmo. Vau. Bo'pti man. Yana bitta qidirib ko'ring. Xo'sh, qadrli tomoshabinlar. Mana hozir men deyarli topdim. Lekin chata kursilanish orasida ekan. Mana imonda mana mana shu o'tirgan joyim dedi. Xullas, mana shu imonda o'tirgan joyimda. Mashinani tushuntiryapti-da. Chunki yonida unaqa zina bor edi. Yonida unaqa stol bor edi. Taxminan mana mashin deb o'ylayapman.
lekin shuncha odamni orasida ko'stingni tiklash yo'zim emas-da, baribir. To'g'ri, endi men chetdagiga bunaqa ahamiyat berishmaydi emas-da, bu yerda juda ham katta ahamiyat olishadi. Chetdagi ko'sti qo'llab yuribdi-da. Shuncha oz bilan nima qilish kerak? Ba'zida odam kamaysa, keyin harakat qilaman topish. Xullas, men shuni ichida. Lekin men chop ket bo'lish chunki Sharol Reshka 2016-yili 15-aprelmi shunaqada qo'yilgan ekan video. Shuning uchun menimcha chop ket bo'lishgan. Hech qisi yo'q. Juda ham qiziq ko'rsatuv nima desa bo'ladi. Bir aylanib keldi desam ham bo'ladi. Xo'sh, qadrli tomoshabinlar. Otdan tushsam, egardan tushmadim. Qarasam, YouTube'da ikkita video bor ekan. Ya'ni bittasi shu sentrda ekan, bittasi mana shu joyda ekan. Adashmasam, mana mana shu joyda, xullas mana ko'rishingiz mumkin, agar ko'rinayotgan bo'lsa, ko'rinayotgan bo'lsa, rasmini tashlayman. Xullas, o'sha Ariol Reshkani ko'rsanglar, ikkita Shanxayga kelishgan ekan. Ya'ni bittasi shu sentr joyi aylanishgan, ikkinchisi bo'lsa boshqa shu Rolls-Royce oldiga qo'yibman deydi. Tosh bor ekan shu yerda. O'shani qidirishga oldi tushdik. Bu yerda toshlar juda ham ko'p ekan. Sekin-sekin topishga harakat qilaman. Mana mana shu joyga keldim. Men ichkariga kirib ketganman, tashqariga ketdim. Mana shu tosh. Xo'sh. Bu xullas aynan mana shu joy. 100% aniq, chunki mana My Flower Plaza deb yozibdi. Mana. Mana aynan shu joy. Bu ko'ramiz endi. Bormikan yo'qmi? Mana balkim tozalab ketishgandir bu aniq. Aytmoqchi bilan bu yerda ham yo'q. Rasa qidirdim. Qo'llarimni shilib oldim. Onani mana shu kimdir militsiyada chaqirmoqchi. Kimdan hozir? Militsiya keldi. Anaqa turishibdi, meni kuzatib, bilinib turibdi, meni kuzatishayotganligi. Hozir ko'rsataman. Oo, anani. Orqasidagi meni kuzatib turibdi. Ну, xullas shunaqa. Men bilmadim, menimcha ichkariroq yetib borishganmi, yoki-da bir yil bo'pti bu videoga, yoki-da xitoyliklar ham Ariol'ni eshitib ko'radimi, olib ketib qolishibdi. Xullas, bilmadim, o'vim baroridan kelmadi. Mayli, chiqsa, endi xudo xohlasa, boshqa shaharlarga, boshqa davlatlarga borib, mana shunaqa qidirish nasib qilsa. Xullas, mana endi videoyim haqiqatdan ham tugadi. Endi sekin yo'lga chiqdim, uyga ketdim. Video yoqdi degan umiddaman. Qiziqarli bo'ldi menimcha. O'zimga ham, sizlarga ham katta rahmat. Sizlar bilan bir muloqot ham edi, like bo'ldi. Assalomu alaykum.